Ushbu she'r olis yaqin yurtlarda qora mehnat qilib, oilaviy muhit, yetishmagan adolat, hayotdagi ko'zbo'yamachiliklar sabab o'qishga kirolmagan, imkoniyatlar boy berilgan yigitlar haqida. Hali uylar solamiz, hali to'ylar qilamiz. Bilmaganlar biladi, el qatori bo'lamiz. Ayvonning ustunlarin quchar izg'irin shamol, onaning orzusiga isinib olar xayol. Akam pul tashlaguncha qor yog'masin Xudojon, paltosin astaridan uyaladi Guljahon. 7-da olgandi, 10-sinf bo'ldi. Guljahonning sochi ham, bo'yi ham o'sdi, to'ldi. Qaro tunni yopinib, mudrab yotadi qishloq. Lipillaydi miskin sham, o'chib qolmishdir chiroq. Ona va qiz ayvonga orzularin iladi. Shu yerda antenna bor, akam telefon qiladi. Hansiraydi qo'ng'iroq, ona o'g'il so'zlashar. Yuraklar isinishar, oyoq qo'llar muzlashar. Sizlarda soat 11, bu yoqda 9 bo'ldi. Onaning ko'zlaridan bir juft yulduz to'kildi. Seni o'qitolmadim. Kaltalik qildi qo'lim. Yotar joying issiqmi? Ichmayapsanmi o'g'lim? Ma'yus tortadi ona, singil xafa bo'ladi. Ko'kning avzoyi buzuq, qorning isi keladi. Guvoh bo'lib shu mustar, dilni ezgan suhbatga jo'nab ketaman dilgir, o'z ishimga, xizmatga. Ey sho'x shaddod bolalar, qorbo'rondan qaytmagan, muallimning urganin uyga kelib aytmagan. Ey taqdirga ko'nganlar, ey jimgina yurganlar, aybdor kabi yelkasin qisibgina turganlar, bilib aytolmaganlar, aytishni bilmaganlar, erinchoq ammo tanti ko'nglini yormaganlar. Ey qoruvli bolalar, ey qo'li gul ustalar, o'qimagan bolalar, ey o'zi bir dastalar. Matematika darsini paxtazorda o'tganlar, pullik muallimlarga puli bori ketganlar, kollejlarda bemurod sovurilgan soatlar, neligini bilmasdan o'rganilgan odatlar, piyoz paykallarida bo'yi o'smay qolganlar, ohak zavodlarida ko'ksin sovuq olganlar, yo'qchilikning yukiga yelkasini tutganlar, yupungina xotinin amallab ovutganlar. Hali uylar solamiz, hali mehmon kutamiz, namozni o'rganamiz, ro'zalar ham tutamiz. Alamini hech kimga aytmay yurgan faryodlar, qirda yelkasin egib qariyotgan avlodlar, o'qimagan bolalar, ey dehqonsiz dalalar, beqayg'u umringizga yog'di qancha jalalar. O'qimagan bolalar, dardingizni aytdim men, hayotga qo'yolmagan shartingizni aytdim men. Zo'r iqtidor bor edi biringizda kimyoga, qay biringiz shifokor bo'lardingiz ziyoda. Issiqqina o'rinda junjikib ketdi ko'nglim, oyog'ingizdan sovuq o'tib ketganini bildim. O'qimagan bolalar, o'rningizni oldim men. Siz havas qilgan kabi o'qib odam bo'ldim men. G'ayratingiz ko'rganman, shiddatingiz bilardim. Sizday tanti bo'lsaydim, men ham usta bo'lardim. Ahmadona bu qalam nelarni qilmas bayon. O'qimagan bolalar, jim bostirilgan isyon. Har ne kelsa Xudodan, ko'rib yurguvchi mardon. O'qimagan bolalar, isbotlab bo'lmas armon. Guljahonning paltosin astaridir yuragim, aytishga andisha bor, ko'rsatishga uyaldim. Taqdir arobasida har kimning-ku o'rni bor. Sho'xligingiz eslatib, tashqarida yog'ar qor. Nasib etsin ilohim, elga berar to'yingiz. Entiktirar yurakni sizning orzu o'yingiz. Hali uylar solamiz, hali to'ylar qilamiz. Bilmaganlar biladi, el qatori bo'lamiz.